Assalomu alaykum, hurmatli talabalar va tinglovchilar. Bugungi mavzumiz burchak va masofa o'lchash geometrik millar mavzusi. Bugungi mavzuning rejasi quyidagilar: teodolit turlari, masofa o'lchash, geometrik nivellirlash va zamonaviy nivellirlash. Teodolitning turlari, tuzilishi va aniqligi va boshqa xususiyatlari jihatidan bir necha xil bo'ladi. Davlat standarti bo'yicha quyidagi tiplarga tutdagi teodolitlar chiqariladi. Birinchi, o'ta aniq teodolitlar, aniq teodolit va texnika teodolitlar. O'ta aniq teodolitlarga xatoligi 0,5 sekund bo'ladi. Bu juda yuqori aniqlikda o'lchaydi, aniq o'lchaydigan teodolitlar. Misol uchun, T1, T1 va 3T1 teodolitlar kiradi. Aniq teodolitlarga burchak o'lchash xatosi 1 sekunddan 10 sekundgacha T2, T5, 2T2, 3T2, 3T5 teodolitlar kiradi. Texnika teodolitlar burchak o'lchash aniqligi 10 sekunddan 30 sekundgacha bo'ladi. Bu teodolitlarga T15, T30 va T30 kiradi. Teodolitning oldidagi raqam, ikkinchi, uchinchi raqam bu avlodini, T harfi esa kompensatorligi, P harfi esa ko'rish turbasi to'g'ri tasvirli ekanini ko'rsatadi. Teodolitni nuqtaga shtativ va shovun yordamida o'rnatiladi. Teodolit to'g'ri ishlayotganligini tekshirish uchun adilak yordamida tekshirib ko'riladi. Teodolit bilan vertikal burchak o'lchash ham mumkin. Vertikal burchak bu qiyalik burchak deb ham ataladi. Masalan, AB bilan AB orasidagi burchak qiyalik burchagi. Qiyalik burchagi A1 va A2 ko'rinishida beriladi. Teodolitni o'rnatish qismlari: bu shtativ, shovun, taglik va adilak. Shtativ metal yoki yog'ochdan yasalgan, yerdan bir muncha ko'tarilib ishlash uchun qulaylik tug'diradi. Shovun oddiy va optik bo'ladi. Oddiy shovun og'irligi 100-150 gram keladigan uchli metal qadoq toshdan iborat. Taglik bu teodolitning ish qismini shtativga birlashtiradi. Adilak geodezik asboblarning o'qlarini gorizontal yoki vertikal holatga keltirish hamda ish paytida asbobning holatini kuzatish uchun xizmat qiladi. Adilak silindrik va doiraviy bo'ladi. Teodolit bilan gorizontal burchak o'lchash. Burchakni o'lchash uchun teodolit avvalo o'lchanadigan burchak uchiga o'rnatilishi, so'ngra nuqtaga markazlashtirilishi va apparatning aylanish o'qi vertikal holatga keltirilishi va qarash turbasi kuzatish uchun moslanishi lozim. Nuqtalarga markazlashtirish uchun uning o'rnatish vinti uchidagi ilgakka shovun osiladi. So'ngra shtativ nuqta ustiga aniq gorizontal holatda shovun taxminan nuqtalarga to'g'ri keladigan qilib o'rnatiladi. Shtativ oyoqlari yerga botiriladi, o'rnatish vinti bo'shatiladi, asbob shtativga surib, shovun joyidagi nuqtalarning markaziga to'g'ri keltiriladi. Keyin qaytadan o'rnatish vintlari mahkamlanadi. Teodolit aylanish o'qini vertikal holatga keltirish uchun teodolitning gorizontal doirasidagi adilak o'qi taglikdagi ikkita ko'tarish vintiga nisbatan parallel vaziyatga keltiriladi. Adilak fakchasi naychaning qoq o'rtasiga kelguncha ko'tarish vintlari qarama-qarshi tomonga buriladi. Keyin 90 gradus burib, uchinchi vint ham buriladi. Qarash turbasi joyidagi buyum ravshan ko'rinadigan qilib moslash uchun turba orqali yorug' fonga, osmonga yoki oq devorga qaratilib, turbadagi iplar to'g'ri yaqqol ko'rina boshlaguncha okulyar aylantiriladi. Keyin biror buyumni aniq ko'ringuncha kramilyar vinti aylantiriladi. Bu sozlashga fokuslash deyiladi. Endi masofa o'lchash. Masofa o'lchash turlari oddiy ruletkada, po'lat lenta, ipli dalnometr, lazer nuri yordamida, elektron tahometr, teodolit, nivellirlar yordamida va GPS yordamida masofa o'lchash turlari bor. Masofa o'lchash asboblari: mana ruletkalar, po'lat lentalarga misol, shkalar lentaning ikkala uchida millimetrlarga bo'lingan shkalasi bor. Shkalar lentani masofani aniqroq o'lchashda ishlatiladi. Po'lat lentani olib yurish oson bo'lishi uchun u temir halqa ustiga o'ralib, qisqichlar bilan qisib mahkamlanadi. Masofani ipli dalnometr bilan o'lchash: teodolit bilan nivellirning qarash turbasidagi dalnometr o'zgarmas burchakli qilib yasalgan. Qarash turbasining iplar to'g'ridagi gorizontal chiziqqa parallel qilib
o'tkazilgan ikkita qo'shimcha chiziqlar dalnamer iplar. Dalnamerning o'ziga esa ipli dalnamer deyiladi. Mana bu yerda shu ipli dalnamerda o'lchash jarayoni ketyapti. Reykadan olinayotgan sanoqlar mana pastdagi va tepadagi ipli dalnamerdan sanoq olinyapti. Mana bu yerda ko'rsatilgan mana ipli dalnamerlar. Bazen dalnamerlerinin bir ipini reykanın uçuna doğrulaganda ham ikinci ipiden sana alıp bo'lmaydi. Reykanın past kısmını joyining relyefi, butalar ve başka narsalar to'sib qolganda shunday bo'lishi mumkin. Bu holda dalnamerinin orta ipiden ve biror chet kibidan sana alınıp sanoqlar ayırması ikkiga ko'paytiriladi. Bu murakkab bo'lgan joylar, relyefi murakkab bo'lgan joylardagina qilinadigan ish. Bu dalnamerlar masofa o'lchash misoliga oid mana reykada misol keltirilyapti. Dalnamer bilan masofani o'lchashda vizir o'q bilan reyka tekisligi perpendikulyar bo'lmagan holatida. Misol uchun masofani ipli dalnamerda yana o'lchashga misol aniqligi dalnamerdan yo'g'onligiga, qarash turbasining aniq fokuslanganligiga va reykadan sanoqning to'g'ri olinishiga bog'liqdir. O'lchash aniqligiga ob-havo ham ta'sir etishi mumkin. Yozda ayniqsa tush paytida harorat ta'siridan reyka tasviri jimirlab ko'ringanda sanoq olish aniqligi kamayadi. Shuning uchun masofa havo salqin paytda, to'g'riroq ertalab yoki tushdan keyin o'lchangani ma'qul. O'lchash aniqligini oshirish uchun 200 metrdan katta masofalar bo'laklarga bo'linib, har bo'lak 2 marta to'g'ri va teskari yo'nalishda o'lchanishi kerak. Reyka nuqtaga shovun yordamida aniq vertikal holda to'natilishi lozim. Masofani ipli dalnamer bilan 1 ga 200, 1 ga 4000 gacha aniqlikda o'lchash mumkin. Joyda masofa o'lchashni yana umumiy turlari bor. Sveta dalnamer, radio dalnamerlarda masofa o'lchash tushunchasi, elektron dalnamerlar ular haqida umumiy ma'lumotlar berishimiz mumkin. Masofa o'lchashning impuls usuli va masofa o'lchashning fazali usuli. Zamonaviy elektron ruletkalar. Ana bu elektron taxometrda to'lqin fazali o'lchash turi mana ko'rib turibsizlar elektron taxometrni bu atrijatorkasidan qaytgan nur yordamida masofa o'lchanadi. Bu avtomat elektron ravishda o'lchash holati. Ana endi sveta dalnomerlar haqida mana sveta dalnomerlar va radio dalnomerlar to'lqinlar orqali mana nur orqali uchanadigan masofa o'lchash turlari. Sveta dalnomerlar va radio dalnomerlar ikki nuqta orasidagi masofani o'lchashda elektromagnit to'lqinlarni shu nuqtalar orasiga tarqalish vaqtini aniqlashga asoslangan. Masalan, A va B nuqtalar oralig'ini o'lchash uchun A nuqtaga dalnomer, B nuqtaga elektromagnit to'lqinlarni qaytarguvchi asbob, ya'ni atrijatorga o'rnatiladi, asbob o'rnatiladi. Va unda masofa o'lchash ko'rinadi. Mana ikkita holatda ko'rsatilgan. Sveta dalnomer va radio dalnomer. Mana bu yerda ham xuddi shunday radio dalnomerlarda to'lqinlar yordamida o'lchash mana elektromagnit to'lqinlarda qanday tezligi, tarqalish tezligi bizlar hisoblab chiqariladi uni. Nur qaytargichlar ikki xil bo'lishi mumkin. Dalnamerdan chiqqan elektromagnit to'lqinlarni qabul qilib, chastotasi yoki amplitudasini o'zgartirib qaytaradigan asbob, bunday asbob aktiv qaytargich deb ataladi va radio dalnamerlarda qo'llaniladi. Dalnamerdan chiqqan elektromagnit to'lqinlarni o'zgartirmasdan qaytaradigan asbob bu passiv qaytargich deb ataladi va barcha sveta dalnamerlarda ishlatiladi. Passiv nur qaytargichlar prizma va linzalardan tayyorlanadi. Elektromagnit to'lqinlarning tarqalish tezligi impuls yoki fazali metodda o'lchanishi mumkin. Shunga yarasha dalnamerlar impulsli va fazali bo'ladi. Dalnamerlarga bo'linadi. Elektromagnit to'lqinlarning tarqalish tezligini impulsli metodda bevosita o'lchash aniqligi fazali metodda bevosita o'lchash aniqligidan kamroqdir. Shuning uchun hozirgi vaqtda qo'llanilayotgan sveta dalnamer va radio dalnamerlarning ishi fazali metodda asoslangan. Bu dalnamerlarning bir-biridan farqi shuki, sveta dalnamerlarda elektromagnit nur to'lqinlar sifatida yorug'likni nuridan, radio dalnamerlarda esa turli diapazondagi radio to'lqinlardan foydalanadi.
Ana gerdeci fasal fazlari sita danlamalarini misol uchun SVV1 mudof fazliga qarashli IT ilmiy tadqiqot instituti xodimlari Vasilov, Yelichko va Gavus tomonidan 53-yilda ishlab chiqilgan. 1980-yillardan boshlab Leica firmasi GeoSystems firmasining AG Wild D 3000 impulsiv sita danlamalari ularning modifikatsiyalari elektron kadrda nasadka sifatida keng qo'llanila boshladi. Ular mana bu yerda ko'rinayotgan 3 mm'gacha xatolik qilishi mumkin. 3 mm juda kam. Hozirgi kungacha Rossiyada va boshqa mamlakatlarda 80-yil yillar oxiri va 90-yillar boshida ishlab chiqarilgan Mekometer M5000 Leica firmasining 0.2 mm kilometrga bo'yicha xatolik bilan eng aniq sifatli damlamalar qo'llanib kelmoqda. Tokyo firmasining Minimeter MM3030R bunda 3 mm'dan 50 mm'gacha kilometrga va Distonin Basic Leica BMG sistemniki lazer ruletkalar ishlab chiqarishga tatbiq etilmoqda. Mana bu yerda ko'ryapsizlar, mana lazerli ruletkalar Leica firmasiniki mana. Endi nivellash usullari. Nivellash bu nuqtaning balandligini o'lchash yoki nivellash yo'li bilan yer yuzidagi nuqtalarning bir-biriga yaqin boshlang'ich deb qabul qilingan sathi yuzaga nisbatan balandligi aniqlanadi. Nivellashlar quyidagi turlarga bo'linadi: diametrik, trigonometrik, barometrik, mexanik, gidrostatik, radio, stereopatogrammetrik nivellash. Bugun sizlardan diametrik nivellashni o'rganamiz. Diametrik nivellash usullari o'rtadan va oldinga nivellash usullari mavjud. İşini bajarış üçün biz niveller, stativ, nivellerlər, reykalar, komplekt, ruletka, qalam və daftardan faydalanışımız zarur. Avvalo nivellərini tekşiriş üçün, yəni 0 nöqtəyə qoyub, qorizontal halatda turgan tekşiriş üçün mana variantabillar funksiyasını 0 punktə keltiriş, B asılın yuxarı qismini 180 gradusga buraş orqali onu tekşirib görəmiz. Doğru halatda mana funksiya 0 halatda turubdu, mərkəzdə turubdu. Endi okulyardan ko'rinish ta'sirlar bu N3 nivellerida misolida silindrik oblakni noto'g'ri turgan ikkita holati. Mana ikkinchisida 0 punktda turibdi. Endi nivellerlarning umumiy rivojlanish bosqichlariga keladigan bo'lsak, mana texnik nivellerlardan optik nivellar va hozirda elektron va raqamli nivellarga kecha kelgan bosqichlari. Ko'ryapsizlar, elektron, raqamli nivellar, optik nivellar, zamonaviy texnik nivellar. Zamonaviy niveller reykalari. Hozirda 5000 mm'gacha bo'lgan zamonaviy niveller reykalari ishlab chiqarishda ishlatilmoqda. Ular alyumin profildan yasalgan, juda ham yengil, ishlatishga qulay. Elektron nivellar uchun mana shtrixli reykalar bor. Ular o'zlari hisob-kitob qiladi elektron, raqamli nivellar ham. Bu yerda niveller reykasiga puzirk boyagi adilak o'rnatilgan, bu puzirkda mana shu o'rtada havosi bor. Shu 0 holatga keltirilib, mana 90 gradusga qo'yiladi. Endi niveller reykasidan sanoq olish jarayoni. Mana ko'rib turibsizlar, bitta damlamalar boyagi masofa o'lchashda ko'rsatganimizdek, yo'q, markazdan nivellik balandligi aniqlanadi. Diametrik nivellash mana o'rtadan va oldinga nivellash usuli. Niveller o'rtaga qo'yiladi, ikkinchi oldinga o'tish esa bitta nuqtaga qo'yilib, oldinga nivellanib ketiladi. Bu yerda mana o'rtadan nivellashda oldingi va orqadagi reykadagi sanoqdan nivellash nisbiy balandlik aniqlanadi. Zamonaviy nivellar to'g'risida ma'lumotlar beradigan bo'lsak, elektron nivellar hozirgi kunda geodezik asboblarning yangi turi hisoblanib, nivellash ishlarini sezilarli avtomatlashtirish imkonini tug'diradi. Elektron nivellarning funksional imkoniyatlarini kengaytirilib, masofa o'lchash aniqligini 20 mm'gacha oshirishga erishildi. Elektron nivellar texnik tavsiflari bo'yicha aniqligi bo'yicha aniq, yuqori aniqlikda o'lchaydigan nivellarga bo'linadi. Foydalanilgan adabiyotlar ro'yxati. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bugungi onlayn darsimiz